Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana Moskvaga o'zimizni O'zbekistonni bozorida Jo'gi bozoriga o'xshagan bozor bo'lar ekan. Hamma narsa 100 rubldan. Oyoq kiyimlar, hamma narsa bor. Я говорю, вот эти штаны, если есть кому, 100 rubl hammasi распродажа. Nima kerak bo'lsa eski buyumlar hammasini topsanglar bo'ladi. Они эти часы, все они тут. Eski советский buyumlarni. Hamma narsa bor. Eski magnitofon. Eski pichoqlar, eski telefonlar. O'zimiz bozor bo'larki, Jo'gi bozorlar shunaqa. Mana shunaqa har xil turdagi narsalar bor ekan. Bundan qiziqroq narsalarni tashlashga davom etaman. Bir like, подписка ham bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Do'stlar.